Zarina Ay sizning aqlli tibbiy yordamchingiz. Keling, birinchi bo'lib ushbu loyihaning Telegram bot, keyin esa veb-sayt shaklini ko'rib chiqamiz. Afsuski, har yili minglab odamlar noto'g'ri tashxis yoki kech aniqlangan simptomlar tufayli og'ir oqibatlarga duch kelmoqda. Shifokor izlash, klinika tanlash, navbat kutish — bularning bari qimmatli vaqt va asablarimizni sarflaydi. Ushbu ilova asosida yuqoridagi muammolarga yechim berdik. Telegram bot yordamida siz tashxis olish shunchaki simptomlaringizni yozasiz yoki analiz natijalarini yuklaysiz, biz esa sizga dastlabki ehtimoliy tashxisni taqdim etamiz. Undan tashqari, siz kiritgan simptomlar asosida tegishli videolarni ham olishingiz mumkin. Shuningdek, yaqin atrofdagi mos klinika va tajribali shifokorlarni ham tavsiya qilamiz. Bularning barchasini bir necha soniya ichida amalga oshirishingiz mumkin. Diagnoaining innovatsion platformasi bir vaqtning o'zida bir nechta funksiyalarni bajarishi mumkin. Unga analiz natijalarini va simptomlarni aqlli tahlili, siz uchun tezkor va eng mos klinika va shifokorlarni aniqlash, siz so'ragan kitoblar, maqolalar va tibbiy videolarni topib berish, tibbiy sug'urta kabi funksiyalarni bajaradi. Ilova boshqarish va tushunish uchun oson va texnologik yangi usulda yaratilgan. Siz faqat bir tugmani bosish yordamida shifokor qabuliga yozilishingiz yoki unga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin va qabulga yozilganingiz haqida SMS yoki Telegramda xabarnoma olasiz. Hammasi avtomatik, aniq va tez. Ba'zi simptomlar ogohlantiruvchi signal bo'lishi mumkin. Diagno AI og'ir holatlarni aniqlaydi va foydalanuvchiga tez yordam chaqirishni taklif qiladi. Masalan, nafas qisilishi yoki yurak urishining tezlashuvi holatlarida tizim darhol ogohlantiradi. Bu xavfli holat, tez yordam chaqirilsinmi? Siz faqat "ha" yoki 103 raqamiga qo'ng'iroq qilish tugmasini bosasiz va chaqiruv yuboriladi. Yoki eng yaqin shifoxona tugmasini bosasiz va sizga eng yaqin shifoxona topib beriladi va ushbu shifoxonaga ogohlantirish xabari jo'natiladi. Yaqin kunlarda Diagno AI yurtimizdagi barcha shifoxonalar bilan integratsiya qilinadi va sog'liq sug'urtasini ishga tushiradi. Bu sizga bepul yoki chegirmali tibbiy xizmatlardan foydalanish imkonini beradi. Dori retseptlari esa endi qog'ozda emas, qildar kodli elektron shaklda taqdim etiladi. Diagno AI minglab odamlarning hayotini yengillashtiradi. Aniq tashxis, tezkor qabul, tajribali shifokorlar, zamonaviy klinikalar, shuningdek tibbiyotga oid maqolalar, kitoblar va videolar barchasi siz uchun bir joyda jamlangan. Diagno AI bilan sog'lig'ingiz doimo nazorat ostida.